Bugun biz Salom. yuramiz mana bu bilan. Mana. Miyaki, miyaki, miyaki. Yur, uy qidiraylik. Men oyog'im og'rib ketdi. Uy chiqsa yaxshi bo'lar edi. Urma. Bitta urdim shunga. Hoy, uy ko'rdim men. Uy bormi? Ha, Ketdi. boyligam bor bo'lsa. Mazada. Ha? Ha. Men seni oldidaman. Och bo'ldim. Oy, mana bu ishga ilk bo'lishi mumkin. Chiq, chiq. O, ochildi. Kirganim endi kaliti bor ekan. Voy, mana bularga qara. Voy, men bularni ichini ko'raylik. Voy, olmoslar bor ekan. Voy, man, voy. Sen so'zlamaysan, neger? Men senga neger emasman. Negersan. Och bo'ldim. Mana bu yerda nima bor? Ovqat bor mekanga tegma. Men yeb olay ovqat. Och bo'lib ketdim. Pastda nima bor ekan? Ko'rdim. Boylik. Endi biz mazza qilib, mazza qilamiz. Voy. Olmos bormi edi, olmos? Voy, olmos ham bor ekan. Voy, mana bularni ko'pligini Mana men bitta stakini olayman. Qoch, qoch, qoch. Bu nima qilyapti endi bu? Bu ekan. Ana, ana. Men bitta boyligimni o'zimnikiga. Oh, yana Ana, ana. uraman nazi. Bitta. Voy, mana bularni zo'rligini. Ana uxlab qoldi, endi uramiz, uramiz. Bu nima qilyapti endi bu? Nima qilyapsan sen? Pak. Mana hozir buni o'ldiramiz. Men boz ekinlar, ha ha ha. Nima qilyapti endi bu? Nima qilyapsan? Miyaki, miyaki. Hozir sen. Shunday uraman hozir. Meni narsalarimni o'g'irlamay, hozir bitta uraman. Yo'qolasan bu yerda. Meni narsalarim bu. Aytsang.